Samaradorlikni 10 barobarga oshiramiz. X, ya'ni Twitter foydalanuvchisi sizning shaxsiy yordamchingizga aylanadigan 8 ta ilova bilan bo'lishdi. Eng muhimi, hammasi bepul. Notion analogi The Driver AI yoki Obsidian. Portfel, loyihalar va rezyumeni yaratish uchun ideal. OneSec TikTok va YouTube'ga belgilangan vaqtda kirishni bloklaydi. Shunday qilib, kamroq prokrastinatsiya qilasiz. Mac Whisper ekran oldida o'tkaziladigan vaqtni qisqartiradi va oddiy vazifalarni ovozli buyruqlar orqali bajaradi. Raycast tezkor fayl qidirish, jarayonlarni optimallashtirish va tizimli ishlash uchun ajoyib vosita. CleanShot chiroyli skrinshot va ekran yozuvlarini olish uchun qulay dastur. Blitzit vazifalarni bajarish uchun taymer bilan to-do ro'yxat tuzish imkonini beradi. Grok AI Elon Muskning neyrotarmog'i istalgan matnni siz uchun yozib beradi. Saqlab qo'ying va samaradorligingizni oshiring.